Ayollarimizni yuziga dog' tushganda ko'pincha qiladigan xatosi yuzini kosmetologga borib tozalashga harakat qiladi, lekin aslida bizani ichki organizmimizni tozalash kerak bo'ladi. Man bugun sizlarga mana shuni isboti bilan ko'rsatib beraman. Bu Faberlic kompaniyasidan, albatta, БАД imiz, C va sink vitaminimiz hisoblanadi. Guruchni organizm deb hisoblaydigan bo'lsak, suvni esa organizmimizga kiradigan mahsulot deb hisoblaymiz va yod esa bizani kundalik yumushda yeydigan, organizmimizga zarar beradigan mahsulotlar deb hisoblaymiz. Ko'rib turganinglardek, guruchimiz qora holatga keldi. Bu organizm deb hisoblaymiz va hozir mo'jizani zo'rini ko'rsataman. C vitamini immunitetni mustahkamlaydi, organizmni tozalaydi. Buni natijasida yuzdagi dog'lar ketadi. Hozir esa man sizlarga to'rtdan birini solib ko'rsataman. Vitamin C organizm uchun kerakli bo'lib, u ichki kollagen hosil bo'lishi va suyaklarni immun tizimini kuchli bo'lishi uchun zarur. Sink esa yoshlik va go'zallikni asraydi. Vitamin C va sink birgalikda judayam kuchli hisoblanadi. Buni ichilish tartibi: ovqat payti ikkitadan bir mahal iching.